Salom ustalarga. Mana автозапчасть do'konimiz bor. Hamma narsalar arzon narxda. Автозапчасть, avtomobil ehtiyot qismlari Boskos firmadan olinadi. Boskos firmadan olinadi. Mana shu narsaga kelaverasizlar. Manzil Sarbon заправка dan o'tgandan keyin, Sarbon заправка dan o'tgandan keyin mana shu do'kon. Sarbon заправка dan shuni o'tasizlar. 150 metr bu yoqqa yursanglar, 50 metr bu yoqqa yursanglar, mana shu yer. Hamma narsalar arzon narxlarda. Do'konni ichini olmadim. Kelsanglar ko'raverasizlar do'konni ichini. Hamma narsalar arzon.